assalomu alaykum youtube aminovtun murod kanalining obunachilari bugun sizlar bilan youtubmitunmurod kanali bugun siz bilan juda ham oson telegramga nakrutika urishni o'rganamiz rus obunachi ko'paytirish hamda arab har xil davlatning obunacsini ko'paytirishni o'rganamiz buning uchun bizga telegramda bot orqali uramiz faqat oson yo'li bilan oson yo'l bilan urishni o'rganamiz o'rganish uchun boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'ling va layk tugmachasini bosib qo'yishni unutmang buning uchun bizga keraki bo'ladigan telegram kerak bo'ladi telegramga kiramiz shu yerga yozamiz p r deym desak mana hozir bot o'zgardi nimaga deganda hozir ko'p odam botni botni nomi o'zgardi mana apr tort mana shu e, bot orqali start bosasiz start bosib start bosganingizdan keyin mana mana shunday sizga bunda pri yig'asiz pari sizga oson yo'lini o'rgataman pa yig'ish uramiz mana nакрутка uradi youtube naкrутка uradi mana instagram vk tiktok telegram youtube uchun uradi mana endi bu yerda balansni ko'ramiz hozir balansimni ko'rsam menda hozir jami uch yuz sakson besh p bor meni hozir yuz obunachi yig'ishim mumkin deydi mana endi hozir naкруtkaga kiramiz va telegram ustiga bitta bosamiz podpisчикi ustiga bossak mana shuni ustiga bosamiz endi bu o'yin qanday bo'ladi qanday qilib pr yig'ishni yo'li bo'ladi demoqchi bo'lsangiz buning yo'li oson buning yo'li kanali bo'ladi kanali mana hozir ko'rsataman kanali mana shu kanali mana mana shu kanali bu kanal orqali kunda o'yin tashlab boriladi mana o'yin hozir sizga ko'rsataman hozir 1 minutda tashaydi o'yin kanalga tashlab boriladi mana mana ko'ryapsiz o'yin keldi o'yinga ustiga spot degan joyi bor mana shu ustiga bitta bosasiz bosasiz kanalga a'zo bo'lasiz albatta birinchi boshda keyin startni bosasiz startni bosasiz keyin startni bosganingizdan keyin sizga pr beradi qarang o'pmana mana mana o'n uchta pr berdi mana o'n uchta aniqlab o'n uchta pr berdi o'n uchta pr endi balansimizni ko'rsak o'n uchta periga oshdi hozir balans qotyapti mana balans uch yuz sakson to'qqiz uch yuz to'qson sakkiz peri bo'ldi endi buning um, birovga pe o'tkazish yo'li mana pervo degan joyi bor mana shu joyga mana shu joyga bosamiz bu yoldan peri yoki rubl deydi peri yoki rublni bu yerda perini bosamiz mana idi yuboringidi yuborib yuborasiz va o'tkazaverasiz endi buni mana shu orqali uh, pul yig'ishingiz mumkin kunda kunlik o'yini 24 soat bo'lib o'tadi bu o'yin bu o'yin mana bo'lyapti hozir 2 minutmi 3 minut bo'ladi bu o'yin mana um, o'yin bo'ladi keyin bu hozir o'zlarimizning moskva vaqti bilan biz moskva 2 soat keyin yursa shunda keyingi o'yin o'n o'ndan to'rt minut o'tganda bo'ladi keyingi'y qani endi bo'lmasa birinchi navbatda telegramga nakrutika uramiz nakrutiк urmoqchi uramiz mana bu yerdan nakrутка tugmachasini bosamiz nakrутк bosganimizdan ko'n so'ng bu yerda telegram degan joy bor telegram ustiga bitta bosamiz bu yerdan просмотр ham подписчик ham poдpiсчик ustiga bosamiz bu yerdan xohlagan davlat tanlash mumkin men rus tanlayman rus obunachi yig'amiz bugun rus podpischik deydi mana endi tarjima qilib olamiz 5 minut minutta deyiladi maksimal mana 3 uchta piriga ta piriga bitta podpischik yig'sa bo'ladi 3 uchta piriga ta piri bitta odam chiqib e, ketmaydi deydi sizda hozir vashi balans 398 ta to'qson bor deydi Ə, siz bir yuz o'ttiz ikkita obunachi hozircha qo'sha olasiz deydi hisobingizda deydi shunda biz hozir kanalning ssilkasini yuboring deydi hozir olamiz ha aytgancha kanalni bizning telegram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yishni unutmang telegram kanalimiz aminov tilmurod telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'ying qiziq e, qiziq videolar bizda keyin biz hozir boshqa kanalga qo'shamiz tezkor gollarga qo'shamiz bu ham mening kanalim mana shu gol hozir o'n beshta obunachisi bor hozir o'n beshta qo'shamiz bunga oltmishta obunachi qo'shamiz endi yuboring deydi hozir bu kanal emas hozir tezkor mana endi bu yerdan start mana ma shu yuboramiz mana bizning kanal mana o'n beshta birinchisi nechta işte подpischиk deydi hozir men bir o'ttiz ta подписчhik qo'shib olaman shuning o'ttiz ikkitasini qo'shaman hozircha o'ttiz ikkitasini mana o'ttiz ikkita подписчик qo'shamiz ma o'ttiz ikkita deymiz ha zakaz заказ ellikdan ziyod bo'lishi mumkin yetmish ellik ta deymiz mana endi ketdi ellik beshta ellikdan yuqori bo'lishi kerak ekan mana подпироват yuora ketsinmi kanalga nakrутка qurilsinmi deyapti подпиритni bosamiz a mana mana ketdi dedi sizning накруткаngiz uh, qabul qilindi endi kanalga kiramiz sekin you. bu kanalda hech qachon ham chiqib ketmaydi obunachisi hozir oxirgi mana qo'shildi vlad diov dedi deydi mana shular qo'shilib boshladi hozir sekin astalik bilan qo'shiladi o'ttiz bitta bo'ldi mana ko'ryapsiz o'ttiz uchta bo'ldi o'n beshta edi mana ko'ryapsiz juda tezlik bilan qo'shiladi qirq bitta bo'ldi mana qirq uchta bo'ldi qirq beshta mana ko'ryapsiz rahatsız. ko'ryapiz hozir mana oxirgi amallarga kelsak mana hammasi rus odam bular mana mana oltmish uchta bo'ldi mana ko'ryopsizilar oltmish uchta oltmish beshta obunachi mana ko'ryapsiz hammasi rus bular rus obunachi bu rus obunachi e, hammasi mana hozir Yine kör var. Kerem'iz. 70 de obunacı oldu. 15'ten. 70 de obunacı.